biz haftaning dushanba va payshanba kunlari ro'za tutish yaxshiligini bu sunnat amal ekanligini bilamiz bizni shuningdek juma kunida ro'za tutishning fazilatlari hamda shartlari ham qiziqtiradi juma kunini yolg'iz o'zini ajratib olib ro'za tutish mumkin emas chunki kishilarda juma kunini ro'zasini tutish shariatda bor ekan degan tushuncha kelib chiqib qolishi mumkin juma kunidan oldin bir kunni qo'shib yoki keyin bir kunni qo'shib ro'za tutsa joiz deydi de ulamolarimiz bu narsani biz yaxshi bilishimiz kerak juma kunini alohida ajratib olib ro'za tutish mumkin emas agar bir odam har oyning avvalidan o'rtasidan yoki oxiridan ro'za tutishni nafl ro'zalarni tutishni o'ziga odat qilib olgan bo'lsa o'sha kunlar juma kuniga to'g'ri kelib qolsa unda hechqisi yo'q